Voy, maktab paytida столовой da mana shunaqa булочка lar bo'lardi. Gummaxonimni yangi filialidan ajoyib yangilik, endi sergeli булочка larni ham tayyorlashni yo'lga qo'yishibdi. Agar siz ham maktab paytingizga qaytmoqchi bo'lsangiz, bir marta bo'lsa ham mana shu булочка dan yeb ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bu yoqda булочка larni har xillaridan bor ekan. Men ham o'zimga assortiment yig'ib olib, joylashib oldim. Булочка larni yeb ko'rishdan oldin limon his sharbatimdan ichib oldim. Keyin birin-ketin yeyishib boshladim. Vau, bunaqa mazani men maktabda sinfdoshlarim bilan birga katta tanaffus payti столовой ga tushganimizda his qilgan edim. Bu mazali bo'lgan булочка lar meni yana bir marta o'sha davrga qaytardi. Gummaxonimni bilgan biladi. Ozoda va toza joyda sifatli mahsulotlar bilan qo'li shirin xodimlar tomonidan tayyorlanadi. Xonimlarni xamiri yupqa, ingichka qilib yoyilganidan, mazasi shirinligidan yegan sari yegizi keltiradi. Gumma, kartoshkali va sosiskali пирожка lari ham ulardan qolishmagan holda toza joyda o'zimizda местный mahsulotlar orqali tayyorlanadi. Eng zo'r tarafi, Gumma xonimni hamma filiallarida non, choy va qand mutlaqo bepulga beriladi. Gummani mazasi boshqa joylarnikiga qaraganda ancha yaxshiligini sizlar ham bilsanglar kerak. O'zi Gumma xonimdan yeb turasizlarmi? Kommentariyada yozib ketinglar. Kartoshkali пирожка ni mazasi просто топ. Nonga sariyog' surib yeganingizni his qilib yeyaverasiz. Sosiskali пирожка ni ham mazasi ulardan qolishmaydi. Xonimnikini gapirmasa ham bo'ladi. Og'zingizga solasiz, chaynamasdan yutasiz. Haqiqiy bozor xonimi. Yangi ochilgan bu filialda ham kelib bemalol o'tirib ovqatlanishingiz uchun sharoitlar yetarlicha qilib qo'yishgan. Ish vaqti 24:7. Manzil: Sergeli yarmarka, shunda korzinkani ro'parasida joylashgan, aniq lokatsiya Telegram kanalida.